Xabaringiz bor, shu kunlarda mehr ulashamiz aksiyasi doirasida joylarda aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamiga beminnat muruvvat yordami ko'rsatilmoqda. Viloyat oila va mahallani qo'llab-quvvatlash hamda viloyat sog'liqni saqlash boshqarmalari, shuningdek, Yoshlar ittifoqi viloyat kengashi hamkorligidagi navbatdagi tadbir ham ana shunday xayrli aksiya munorijasidan joy oldi. Germanalik Sevinch Karim va taqdir taqozosi tufayli nogironligi sabab imkoniyati cheklangan, ammo uning ham o'ziga xos olami bor. Borliqni o'z nigohlari bilan teran anglaydi, vatanni, ota-onasini, yaqinlarini sevadi. Bu muhabbatni uning yuzu ko'zidagi punxona ishqidan ham ilg'ash qiyin emas. Ayni karantin davrida ota-onasining bag'rida ularning mehridan bahramand bo'lib, osuda kunlar saodatidan yaratganga shukronalar keltiradi. Mehr ulashamiz aksiyasi tashkilotchilarining tashrifi Sevinch va uning ota-onasi quvonchiga quvonch qo'shdi. Ayniqsa nogironlik aravachasining taqdim etilishi orzulari ro'yobiga o'zgacha surur bag'ishladi. Shu kuni tadbir tashkilotchilari tumanning Uyrot, Kumushkon, Xonchorboq mahallalarida ham bo'lib, ehtiyojmand oilalar holidan xabar olib, ularga oziq-ovqat mahsulotlari ulashdi. O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi Navoiy viloyati kengashi tomonidan nogironligi bo'lgan yoshlar, ehtiyojmand yoshlarga o'sha nogironlik aravachalari hamda oziq-ovqat mahsulotlari berildi. Hammangizni xabaringiz bor, o'sha O'zbekiston bo'ylab, qolaversa jahon bo'ylab o'sha pandemiya sharoitida moddiy hamda ijtimoiy jihatdan qiynalib kelayotgan oilalarga yordam berilyapti. Bunda avvalo o'sha saxiy tadbirkorlarimiz, tashkilotlarimiz hammasi baham jihatlik bilan qo'ldan kelgancha yordam beryapti. Bugun ham o'sha Yoshlar Ittifoqi tomonidan o'zimizni o'sha nogironligi bo'lgan yoshlarga nogironlik aravachalari berildi, ehtiyojiga qarab oziq-ovqat mahsulotlari. O'ylaymizki, o'sha pandemiya sharoitida koronavirusni yengishda hammamiz baham jihat bo'lib, o'sha yoshlar bilan, butun aholimiz bilan bir tam, bir musht bo'lib hammamiz yengamiz hamda o'sha kelgusidagi o'sha saxiy tadbirkorlarimizni, tashkilotlarimizni, hamma aholimizni o'sha saxovat peshalikka chorlab qolamiz. Shuningdek, faollar Navoiy shahridagi yoshlik massivida istiqomat qiluvchi nogironligi bor va kam ta'minlangan oilalar xonadonida ham bo'lib, beminnat muruvvat yordami ko'rsatish orqali ularga mehr ulashdilar. E'tiborli jihati shundaki, tashkilotchilar bir vaqtning o'zida Navoiy shahri va Karmana tumanidagi istiqomat qiluvchi 16 nafar ana shunday qatlam vakillarining huzurida bo'lib, 7 turdagi oziq-ovqat mahsulotlarini taqdim etishdi. Zero, savobli amallar insonga faqatgina saodat keltiradi.